Master klasslarda shu taomni tayyorlashni $100 o'rgatishadi. Yig'inlarga zakaz qilaman desanglar, eng arzonni 1,5 milliondan qilib berishadi. Hamma sir asrorlari bilan teppa-tekinga o'rgatib qo'yaman. Endi o'zingizlar qiladigan bo'lasizlar, ham arzon, ham mazaliroq bo'ladi. Men tekstil uchun qiyma, tovuq go'shti hamda qo'y koreykasidan tayyorladim. Marinovkaga nimalar ishlatganimni video tagida to'liq yozib qoldiraman. Eng asosiysi, marinovka bo'lgan go'shtlarimizni maromiga yetkazib tayyorlash. Tekstillar yorilib ketmasligi uchun qattiq siqib, ana undan keyin shakl beramiz. Gazda ham tayyorlasa bo'ladi, lekin o'choqniki umuman boshqacha chiqadi. Qizigan yoqqa birinchi bo'lib qo'y go'shtini solamiz, qizartirib olamiz. Ketidan tekstillarni ham solib, qip-qizil qilib qovurib olamiz. Tovuqni ikki xil joydan foydalandim, oyoqchalari va qanotlaridan. Uni ham qizartirib qovurib olamiz. Taomni dimlashdan oldin ortiqcha yog'larni ko'tarib suzib olamiz. Koreyka tovuq go'shti tekstil ketma-ketlikda solib 2 kosa suv quyamiz. Kartoshkani esa yaxshilab tuzlab ustidan solamiz. 50 daqiqaga dimlab qo'yamiz. Pishgan kartoshkalarni taomimizdan terib olamiz. Yana 10 daqiqaga dimlab, ungacha kartoshkalarimizni qizigan yog'da qizartirib qovurib olamiz. Taom tayyor. Qopqoqni ochishim bilan hidi sag'bonni tutib ketdi. Shundoq taomni dasturxonga olib kelsangu, yaxshi ham shunaqa paytda juvonlarim uchun asl barakani sosiskalari sovutkichimda bo'ladi. Faqat farzandlarim o'zimga ham juda yoqadi-da. Pichoqda mayda tilib qovursanglar, shunaqa chiroyli bo'lib chiqadi. Hamma xursand. Taom esa tayyor. Deb yoqqan bo'lsa, nodarangizni duo qilib, yurakchani bosib qo'yishni unutmang.